Assalomu alaykum. Senat faoliyatidagi navbatdagi haftalik ma'lumotlarni e'tiboringizga havola qilamiz. O'tgan haftada Oliy Majlis Senat kengashi majlisida reproduktiv salomatlikni saqlash, onalik va bolalikni muhofaza qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar holatini o'rganish natijalari muhokama qilindi. Tegishli vazirlik va idoralar vakillari ishtirok etgan mazkur majlisda ona va bola muhofazasi, reproduktiv yoshdagi ayollar va bolalarga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam holati, sohadagi mavjud muammolar hamda ularni bartaraf etish borasidagi takliflar ko'rib chiqildi. O'tgan haftada senatorlar yo'nalishlari doirasida bir qator muhim ishlarni amalga oshirdi. Xususan, Oral bo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari va ekologiya qo'mitasi, Oliy Majlis Senati huzuridagi yoshlar parlamenti, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti, O'zbekiston ekologik harakati bilan hamkorlikda butun jahon suv resurslari kuniga bag'ishlangan davra suhbatini tashkil etdi. Davra suhbatida suv resurslaridan foydalanishda qator muammolar mavjudligiga alohida e'tibor qaratildi. Senatning sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish qo'mitasining navbatdagi majlisida muhim qonunlar ko'rib chiqildi. Unda senatorlar, mahalliy kengashlar doimiy komissiyalar raislari, yoshlar parlamenti a'zolari, qo'mita huzuridagi ekspertlar guruhi a'zolari, qonun tashabbuskorlari, mutasaddi vazirlik va idoralar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Qo'mita majlisida O'zbekiston Respublikasining jinoyat ijroiya kodeksiga mahkumlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun, O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga sud huquq hokimiyatining mustaqilligi kafolatlarini mustahkamlashga, sudlar faoliyati haqida jamoatchilikni xabardor qilishga hamda yagona sud amaliyotini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun. Shuningdek, baholash faoliyati yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimchalar va o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonunlar muhokama qilindi. O'tgan haftada Senatning Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi raisi Malika Qodirxonova Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy vakili vazifasini bajaruvchi Anas Fayyat Karman boshchiligidagi delegatsiya bilan uchrashdi. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi hamkorligidagi O'zbekistonning milliy gender strategiyasining amalga oshirilishini qo'llab-quvvatlash orqali tenglikka erishish qo'shma loyihaning amalga oshirilishi holati va hamkorlikning kelgusi istiqbollari muhokama qilindi. Senatning byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasida raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasining 2023 yil yakuni bo'yicha amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi axboroti eshitildi. Muhokamalar davomida sohada amalga oshirilgan ijobiy ishlar qayd etilishi bilan birga qator muammolar ham sanab o'tildi. Jarayonlar bilan batafsil Senat rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin. Senat faoliyati davomida yoshlar bilan ishlash an'anasini davom ettirmoqda. Jumladan, o'tgan haftada senatorlar bir qator yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Xususan, Senatning yoshlar, madaniyat va sport masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari Dilorom Tashmuhammedova Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti talabalari bilan uchrashdi. Shuningdek, Senatning xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi a'zosi Anvar To'ychiyev Gulistonlik talabalar bilan muloqot qildi. Har ikki uchrashuvda ham parlament yuqori palatasi faoliyati haqida ma'lumot berildi. Senatorlar uchrashuv davomida ta'lim sohasidagi islohotlar, ularni kasb-hunarga o'rgatish, yoshlarning bandligini ta'minlash, jamiyat hayotidagi ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish, turli sohalarda o'z qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilganiga to'xtalib, Senat qo'mitalari ham bu borada faol ish olib borayotganini alohida ta'kidlab o'tdi. Senat fuqarolar murojaat bilan ishlashni faol davom ettirdi. Jumladan, o'tgan haftada parlament yuqori palatasiga jami yuborilgan murojaatlar soni 165 tani tashkil etdi. Ularning 48 tasi elektron shaklda, 117 tasi esa yozma ravishda kelib tushgan. Bundan tashqari, Senatning fuqarolar qabulxonasida 60 nafar fuqaro qabul qilindi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qonunchilikda ko'zda tutilgan normalarga muvofiq ko'rib chiqilmoqda. Bu ma'lumotlarimizning so'nggisi edi. Xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum. Efirda parlament vaqti ko'rsatuvi. Dasturlarimiz davom etadi. Yana bir necha daqiqalardan so'ng mana o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi o'zining navbatdagi yalpi majlisini boshlaydi. Xo'sh, yalpi majlisda Qonunchilik palatasi deputatlari qanday tayyorgarlik ko'rdilar va bugungi kun tartibiga qo'yilgan qanday masalalar bilan bugun sizni e'tiboringizni jalb qilamiz. Demak, efirda parlament vaqti ko'rsatuvi. Davlat dasturi 2000 O'zbekiston 2030 strategiyani 2023 yilda bajarilishi bo'yicha hukumatda atroflicha bergan hisobotda bir hafta davomida o'rganib chiqildi. Kerakli savollar bilan murojaat qilindi. Albatta, fraksiyalarda barcha fraksiya a'zolari bitta qonun loyihasini qaytarish bo'yicha va boshqa qonunlarni va hukumatda mana shu hisobotini yalpi majlisga kiritish bo'yicha takliflar ma'qullandi. So'ng bugun kun tartibiga qo'yildi. Albatta, muhokama davom etyapti. Eng birinchi navbatda 2023 yilda Vazirlar Mahkamasining hisoboti. Hisobotni o'rganib chiqdik. Qatta qanaqa juda ham ko'p ishlar qilingan hisobot bo'yicha albatta yaxshi e'tirof bo'ladigan tomonlari juda ham ko'p. No endi shu bor joyda kamchiliklar bor. Ichida borib nazorat tahlilida yurganimizda ham ayrim bir vazifa maqsadlarini bajarilmaganlarni ko'rganmiz. Endi hozir munozgina muhokamasi ham bo'ladi deb o'ylayman. 2023 yilda davlat dasturi bo'yicha bajarilish holatini barcha vazirliklarimiz, mutasaddi xodimlarimizga qanaqa bajarilganligiga hisobot berishadi. Oldindan bizga bir oy oldin o'sha hisobot bizga taqdim etishgan. Biz har tomonlama bularni davlat dasturida belgilangan hamma vazifalarni qaysi vazirlik mas'ul bo'lgan, qaysi vazirlik 100% bajardi. Hozir kunda ozroq muddat kerakki bajarilmoqda. O'sha holatlarni o'rganib chiqib, mana oy oxirida biz joylarda, okrugda hamma deputatlar okruglarda bo'ldi. Ushbu holatni joylarda bajarilish holatini ham ko'zimiz bilan ko'rib keldik. Xudo xolasa bugungi davlat dasturini bajarilishi biz qoniqarli deb hisoblaymiz. 2023 yildagi davlat dasturini hisoboti Vazirlar Mahkamasi bugun hisobot berishadi. Juda ham ko'plab masalalar, eng e'tiborli jihati juda ko'plab masalalar bugun ijobiy hal etilgan, bajarilganligini ko'ryapmiz. Ayniqsa mana shu sog'lomlashtirish masalasida yoki ijtimoiy masalalarda juda ko'p masalalar mana shu qamrab olingan. Joylarda juda katta ish qilinganini guvohi bo'lyapmiz. Shu bilan birgalikda ba'zi bir savollarim borki, albatta bu savollarga o'sha joyida Vazirlar Mahkamasining tegishli bo'limlari, tegishli vazirliklar o'zlari javoblarini berishyapti. Chunki ba'zi bir hududlarda juda ham bir takomillashtirish kerak bo'lgan yoki qonun loyihalarini takomillashtirishga qaratilgan masalalar ham yechimini topishi kutilmoqda. Qaysi qonun loyihalari bu fikr bildirmoqchisiz? Kun tartibida huquq buzarliklar va jinoyat ularni oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinishi munosabati bilan jinoyat kodeksiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilayotgan o'zgarishlar bor. Yana bitta eng muhim masalalardan yana bittasi mamlakatimizda shu giyohvand vositalarini noqonuniy tarqatilishini oldini olishga qaratilgan bir qonun loyihasi ko'rib chiqilmoqda. Bu ham bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar, har xil messenjerlar, umuman virtual olamni imkoniyatlardan foydalangan holda shunaqa nomaqbul masalalar bilan shug'ullanishga chek qo'yish, u bo'yicha javobgarlikni belgilash masalasiga qaratilgan qonun loyihasi bor, ko'rib chiqilyapti. O'sha bo'yicha munosabat bildirdim. Rahmat. Shunday qilib deputatlar yalpi majlisda birinchi masala sifatida insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining hamda O'zbekiston 2030 strategiyasining 2023 yilda bajarilishi yuzasidan Vazirlar Mahkamasining hisobotini tingladilar. Hisobot davrida ta'kidlandiki, o'tgan davrda belgilangan ustuvor yo'nalishlar va maqsadlar doirasida amalga oshirilgan ishlar inson qadrini ulug'lash, xalqimizga munosib turmush tarzini yaratish, milliy iqtisodiyotni jadal rivojlantirish yuqori o'sish sur'atlarini ta'minladi. Hukumat tomonidan davlat dasturi o'z vaqtida to'liq va sifatli bajarilishini ta'minlash maqsadida tegishli chora-tadbirlar ko'rilgan. Natijada 2023 yilda yalpi ichki mahsulotning o'sishi o'tgan yilning mos davriga nisbatan 6% ni tashkil qilgan. Davlat dasturida 2023 yilda olib bajarilishi lozim bo'lgan jami 143 ta topshiriqlardan shu doirasida bajarildi. Bir tarafta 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 bir taraf
Hisobot davrida har bir insonga o'z salohiyatini ro'yobga chiqarish uchun munosib sharoitlar yaratish yo'nalishida ham bir qator ishlar amalga oshirilgan. Ya'ni maktabgacha ta'lim bilan qamrov doirasini oshirish yo'nalishida 3 va 7 yoshli 2 milliondan ortiqroq bolalar sifatli maktabgacha ta'lim bilan qamrab olingan. Yangi maktablarni qurish va mavjudlarni rekonstruksiya qilish hamda ularda zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida 563 ta maktabda qurilish ishlari yakunlangan. 46 ta sport zali binolar qurilgan. Shuningdek, respublika bo'yicha quvvati 116 ming nafar o'ringa mo'ljallangan 4402 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari tashkil etilgan. Savol bermoqchiman. Birinchi savolim mana shu davlat dasturining 22-chi maqsad 41-chi bandida respublika iqtisodiyot tarmoqlari va aholiga neft-gaz mahsulotlarini uzluksiz yetkazib berilishini ta'minlash vazifasi qo'yilgan. Hisobotda mana shu band bajarilishi haqida ma'lumot berilgan, jumladan bu yerda juda ham ko'p mana ishlar amalga oshirilganligi aytiladi. Ya'ni 805 ming tonna suyultirilgan gaz, 1 milliard 213 milyon 200 ming tonna avtobenzin, 938 ming 300 tonna dizel yonilgisi, 200 mingdan ming tonnadan ortiq aviakerosin ishlab chiqarilgani aytiladi. Shuningdek, 1165 kvadrat kilometr hajmda 3D seysmik qidiruv ishlari bajarilgani, 18 ta yangi maydon qurilishga kiritilgani, 44 ta izlov qidiruv quduqlari qurilishi tugallangani aytiladi. Va umuman olganda mana shunday geologik qidiruv ishlari natijasida tabiiy gaz zaxirasini 20 milliard kub metrdan ortiqqa suyuq uglevodorodlar zaxirasi ham 744 ming tonnaga o'stirilgani, yangi 7 ta yangi gaz kondensatli kon ochilgani keltiriladi. Biroq saylov punktlariga borganimizda saylovchilar tomonidan aholining aynan neft-gaz mahsulotlari taqchilligi sabab qiynalayotganligi bo'yicha ko'plab murojaatlar bo'lmoqda. Joylarda siqilgan gaz va suyultirilgan gaz quyish shoxobchalarining aksariyati yopiqligi, A92 benzinga ham turna qator navbatlar bo'layotganligini kuzatyapmiz. Savol: agar davlat dasturining ushbu bandi bajarilgan bo'lsa, uning natijasi nega real hayotda sezilmayapti? Deputat Gulbahor Saidg'ani va davlat dasturi ijrosi yuzasidan fikr bildirar ekan, uning bugungi dolzarb masala yuzasidan bergan savoliga energetika vazirining birinchi o'rinbosari Azim Ahmadjonov quyidagicha javob berdi. Neft mahsulotlari, jumladan avtobenzin ham nomi bo'yicha, demak, havo haroratini pasaytirish bilan gaz bosimi pasayib, birinchi navbatda aholi va ijtimoiy sohaga gazni yetkazib berish maqsadida yirik iste'molchilar, jumladan agentliklarga gaz yetkazib berish vaqtincha qisqartirilib, avtobenzinga bo'lgan talab ortdi. Qo'shimcha talabni qondirish maqsadida zapravkalarga kunlik benzin gaz berish hajmlari oshirildi. Odatdagi kunlarda kunlik realizatsiya 3 yoki 4 ming tonna tashkil etgan bo'lsa, havo sovigan kunlari 10 ming tonnagacha oshirildi. Bunda O'zbekneftgaz, Petro, MCG'ga qarashli zapravkalarda 1 litr 80-inch benzinni chakana narxi 6800 so'mdan oshirmagan holda sotildi. Lekin boshqa xususiy tadbirkorlarga qarashli zapravkalarda narxlar biroz ko'tarildi. Natijada arzon benzinga bo'lgan talab ortishi bilan UNG Petro MCG'ga qarashli ayirboshlarga ko'plab navbatlar kuzatildi. Import hajmlari ham ko'paytirildi. 2022 yilda jami 121 ming tonna avtobenzin import qilingan bo'lsa, o'tgan yilda 427 ming tonna, ya'ni qo'shimcha 306 ming tonna import qilindi. Shundan 70% AI92 va undan yuqori markali benzin bo'lib, talabni qondirishga erishdi. Joriy yilda belgilangan 1 million 327 ming tonna avtobenzin ishlab chiqarish va import yana ko'paytirish choralari ko'rildi.
Mana o'zingiz ko'rib guvohi bo'ldingiz, davlat dasturi bo'yicha deputatlar o'zlarini qiziqtirgan savollarni berdilar, ularga kerakli javoblar oldilar. Hisobotda ta'kidlandiki, ta'lim uchun qulay muhit yaratish maqsadida 119 mingtadan ortiq o'rinlar, ish o'rinlari yaratilgan. Shu bilan birgalikda 87 134 mingdan ortiqroq ishsiz bo'lgan fuqarolar xorijiy tillarga o'rgatilgan tadbirkorlikka jalb etilgan. Shuningdek, hisobot davrida ta'kidlab o'tildiki, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan turar joyga muhtoj aholi, jumladan jami 4138 nafar xotin-qizlar uy joy bilan ta'minlanib, 3488 nafar ehtiyojmand xotin-qizlar maxsus jarrohlik amaliyotidan o'tkazilgan. Yillar 54 va yangidan boshlanuvchi 17 ta obyektlarda jami 105 ta suv ta'minoti bo'yicha shuvlar qurilishi belgilangan. Taqdim etilgan ma'lumotda esa belgilangan rejaning 50% bajarilib, ya'ni 40 obyekt foydalanishga topshirilganligi qayd etilgan va qolgan ishlarning qurilish montaj ishlari 2024-yil va 2025-yillarda to'liq yakunlanishi rejalashtirilgan deb ta'kidlangan. Va davlat dasturida belgilangan obyektlarda qurilish montaj ishlari yakuniga yetkazilmaganligi sababi nimada? Va o'tgan yillarda qolib kelayotgan nechta obyekt joriy yilda yana amalga oshirish rejalashtirilgan. Mablag'lar hisobidan jami 275 ta obyektlarni shundan 1 trillion 553 milliard so'mlik 167 ta'rif qo'shilgan. Endi shu jumladan 2023-yil davlat dasturiga asosan foydalanishga topshirilishi belgilangan 60 mingta shu hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti va hukumatining tegishli qarorlari hamda topshiriqlariga asosan shu yil davomida qo'shimcha 214 ta'rif qurib foydalanishga topshirildi. Endi shu obyektlar doirasida 1823 km va oqova suv tarmoqlarini tortish, 299 inshootda qurilish va rekonstruksiya qilishlari amalga oshirildi. Endi to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'tdi o'sha 41 ta obyektni hozir endi bizda mana hukumatli prezidentimizni 404 sonli qarorlar chiqdi. Dekabr oyida bo'tda endi davlat dastur doirasida jami 79 ta ichimlik va oqova suv obyektlari uchun 1 milliard 226 1 trillion 260 milliard so'm mablag' ajratildi. Bahs munozaralar savol-javoblar asnosida davlat dasturining ijrosi deputatlar tomonidan chuqur tahlil etildi. Jumladan sanoat, qurilish va savdo masalalar qo'mitasi a'zosi Farhod Zayniyev bugungi kunning dolzarb masalalaridan biri xalqaro yo'llardagi yechim kutayotgan muammolarga e'tiborni qaratdi. M39 ya'ni Almaty, Bishkek, Toshkent, Shahrisabz xalqaro yo'lini 2021-yilda qurilgan bo'lsa-da, bugungi kunda ko'p qismi ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan. Vaholanki 20-yildagi Vazirlar Mahkamasining 337 sonli qarorida aynan shu yo'lda ikkita shu vaznni va hajmni nazorat qilish punktlari o'rnatilishi kerak edi. Ana shu ikkita punkt o'rnatilmaganligi sababli milliardlab sarflangan mana shu yo'lga pullar hozirgi kunda shunaqa bir samarasiz ishlatilgan deb xulosa qilsa ham bo'ladi. Shu holatni qanday izohlaysiz? Hozirgi kunda respublikamizda 19 ta tarozilar o'rnatilgan bo'lib, shundan 4 tasi statsionar tarozilar, 15 tasi mobil tarozilar, ya'ni har bir viloyat uchun bittadan qo'yilib, yana zaxirada 3 ta tarozi mavjud. Har shu bilan birga mobil tarozilar arzon bo'lsa ham bu holatda korrupsion holatlar mavjudligini inobatga olib, davlat rahbari tomonidan bevosita topshiriq berildi. Kamida yana 30 ta statsionar tarozini o'rnatish masalasi qo'yilgan. Bu borada 3 ta yo'nalish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Birinchisi bu NKI loyihalari, ya'ni xalqaro moliya institutlar tomonidan moliyalashtirilayotgan avtoyo'l loyihalarida har birida ikkita yo'nalish bo'yicha tarozilarni o'rnatish masalasi qo'yilgan. Har bir texnik tizimlarda bu narsa ko'zda tutilyapti.
ikinci yönelik grant mablağları asasında investisyonlarını cevap veren halde torozlarını, vim tizimlerini ornatış meselesi ve üçüncüsü bu devlet üstün şirketçilik prinsipleri asasında tadbirkarlarını bu cerenge cevap veriş meselesi korulu yaptı. Bu arada hazır bir günde Vazirlar Mahkemesi'ye katta hacimli ve ağır vazını transport vasıtalarının avtomobil yollarda hareketlenişini tartışa solishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida qaror loyihasi kiritilgan barcha mutasaddi vazirliklar bilan kelishgan holda o'ylaymanki bu masala bu yilda samarali o'z yechimini topadi. Majlisda davlat dasturi ijrosi yuzasidan har bir siyosiy partiya fraksiyasi o'z nuqtai nazarini, taklif va mulohazalarini bildirdi. Muhokamalardan so'ng Vazirlar Mahkamasining hisoboti ma'qullanib, tegishli qaror qabul qilindi. Davlat dasturini ijtimoiy yo'naltirilganiga alohida e'tirof etildi. Davlat dasturini ham ijrosi bilan bog'liq masalaga agar e'tibor beradigan bo'lsak, davlat xarajatlarining qariyb 50% aynan ijtimoiy sohaga yo'naltirilganligini ko'rishimiz mumkin. Haqiqatan ham o'sha o'tgan yilgi agar demak amalga oshirilgan ishlarni natijalarini agar sarhisob qiladigan bo'lsak, bu ijtimoiy sohaga ko'proq demak yangi bir natijalarga erishilganligi, bu ijtimoiy xizmat bilan bog'liq, sog'liq saqlash ta'lim sohasi bevosita aynan yangi bir bosqichga ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Qolaversa o'sha odamlarning daromadini oshganlik bilan ham ko'rishimiz mumkin. Aholi bandligi bilan bog'liq masalalarda ham ma'lum bir yutuqlarga erishilganligini bevosita dasturning ijrosidagi hisobotlarda ham ko'rishimiz mumkin. Qolaversa aynan biz deputatlar tomonidan e'tirof etilgan va e'tibor qaratgan jihatlardan bittasi bu alohida ehtiyojmand bir bolalarimiz borki, ular manfaatlarini himoya qilish uchun bevosita mamlakatimizdagi 417 maktablarda inklyuziv ta'lim inklyuziv sinflar tashkil etilganligini alohida e'tirof etishdi. Qolaversa biz doimo e'tiborimizda bo'ladi bu talabalarni talabalar turar joy bilan ta'minlash masalasi. Albatta ular ham ijtimoiy himoyaga muhtoj bir qatlam hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan davlat dasturidagi hisobotlarga ko'ra o'tgan yilning o'zida 18016 talabalar turar joylarini o'sha foydalanishga topshirilganligi va albatta sog'liq saqlash masalasi ham albatta biz deputatlarimiz alohida e'tiborida turadi. Va bu masalada ham bevosita 2 million nafardan ortiq aholiga demak birlamchi tibbiyot xizmatlari yana ham yaqinlashtirilganini ko'rishimiz mumkin. Deputatlar majlis davomida bir qator qonun loyihalarini ham ko'rib chiqdilar. Jumladan huquqbuzarliklar va jinoyatlarni oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi, yana bitta qonun loyihasi javobgarlik vositalarini internet orqali sotganlarga javobgarlik kuchaytirishga qaratilgan qonun loyihasi va boshqalardir. Ushbu qonun loyihasi bilan amalda bo'lgan bir qator qonunlarga o'zgarish va qo'shimchalar kiritilyapti. Jumladan, jinoyat kodeksiga hamda jinoyat protsessual kodeksiga va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish nazarda tutilyapti. Bugungi kunda giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar, ularning analoglari hamda kuchli ta'sir etuvchi moddalarni tarqatish va reklama qilishni yangi usullari ko'payib bormoqda va bu usullarda demak aholi yashash joylari, ularning aholi yashash joylariga tutash hududlarining devorlarida, ta'lim dargohlarining demak devorlarida matn va grafika ko'rinishida demak narkografitsiya holatlari ko'payib bormoqda. Misol uchun 2022 yilda bu 2962 shunday holat qayd etilgan, 2023 yilda 7152 holat qayd etilgan. Va mana shu holatni sodir etgan aybdor shaxslarga nisbatan qonunchilikda demak javobgarlik bu obodonlashtirish qoidalarini buzganligi uchun ularga ma'muriy tartibda demak javobgarlikka tortilgan. Shu sababli bunday holatlarda demak kengayib ketayotganligi hamda bu holatda bugungi kunda internet hamda ijtimoiy tarmoqlardan ham keng foydalanayotganligi bo'yicha ma'lumotlar mavjud va bunga nisbatan aybdorlarga shu munosib jazo choralarini qo'llanilayotganligi hamda eng afsus qiladigan tomoni bu jarayonda voyaga yetmagan yoshlardan foydalanayotganligi, ularda shu mahsulotlarni tashish, tarqatish holatlarga jalb etish holatlari ham afsuski kuzatilib turibdi. Bu kabi salbiy holatlarga chek qo'yish maqsadida demak bu ushbu qonun loyihasi ishlab chiqildi va bugun korrupsiyaga qarshi kurashish va sud huquq masalalari qo'mitasi tomonidan ikkinchi o'qish tartibida modda-modda demak qonun loyihasi ko'rib chiqildi. Ta'kidlash joizki, ushbu
ushbu qonun loyihasining qabul qilinishi giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar, kuchli ta'sir qiluvchi va zaharli moddalarni targ'ib yoki reklama qilishni, shuningdek, noqonuniy muomalasining barvaqt oldini olishga xizmat qiladi. Mana o'zingiz guvohi bo'ldingizki, bugungi yalpi majlis bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Deputatlar davlat dasturining o'tgan yildagi ijrosi yuzasidan vazirlar mahkamasining hisobotini tingladilar, tahlil qildilar. Shu bilan birgalikda mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy hayoti uchun muhim bo'lgan yangi qonun loyihalarini qabul qildilar. Efirda parlament vaqti ko'rsatuvi bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.